Qayoqqa? Kirsin. Bormisiz, Jamshid aka, shunaqa yonimni olib turmasangiz, yamlamay yetaveradilar. Jamshid aka, chaqirtirgan ekansiz. Yangi kinolardan olib keldingmi? 6 tasini tayyorlab qo'ydi. Ichida ko'radiganim bormi? Bitta zo'ri bor. Boshdan oxirigacha umbalaqidon. Umbalaqidon? Ya umbalaqidon deganing nimasi? Men sizga aytsam, g'irt sharmanda. Ha, bo'pti. Ertaga ko'rib beraman. Endi men qara. Anu korobkani ustiga turibbi yo'qotasan. Tagida qandoq pista bo'lishi kerak. Bitta xaltaga solib olib kelasan. Pisht. Xo'p, bo'ladi. Sa'dil aka, assalomu alaykum. Ha, bu aytganingizni yubordik. Ha, xavotir olmang. Kechgacha yetkazib olib boradi. Ha, uchar yigitlardan. Rahmatni keyin aytasiz. Omon bo'ling. Nima bu? Boyaga aytganingiz xandon pista. Yo'qol ko'zim.